Assalomu alaykum, Fortuna psixologiya kanalining a'zolari. Man psixolog Nilufar Yusupova, sizlar bilan bugun yuz ko'rishib turganimdan bag'oyat baxtiyorman. Bugungi mavzuni er-xotinlar munosabati bo'yicha gapirmoqchiman. Ustozlardan olgan bilimlarim, o'qigan kitoblarim va o'zimni tahliliy yondashuvim haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Er-xotin munosabatida juda ko'p eshitganmiz. Er o'z xotinidan ko'ngli to'lmasligi yoki ayol o'z turmush o'rtog'idan ko'ngli to'lmasligi. Man sizlarga bir narsani misol keltirib bermoqchiman. Ya'ni bu mani doimo bir nimanidir, nimagadir misol keltirib osonroq ongingiz ostiga yetkazib berishni istayman. Siz xohlang o'z fikringizda qoling. Man o'z fikrimda qolaman. Hozirgi kunda mana karantin, doimo qaysidir mavzuda gapirishga harakat qilaman. Qo'limdan kelganicha kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Buni o'zim masalan karantinda mana o'tiribman uyda, ofisimda ishlamayapman. Lekin o'zim gapirib sizlarga bo'lishib qaqil mavzuda gapirib o'tiribman. E'tiborlaringizni qadrlayman. Ko'rayotgan odamlarga kattakon rahmat, sizlardan minnatdorman. Yaratgan egam xonadoningizga fayzu baraka bersin. Tezroq karantindan tezroq chiqib, beg'ubor, go'zal va sevimli bo'lib yuz ko'rish nasib qilsin inshaalloh. Endi mavzuga qaytsam, er-xotinlar munosabatida xuddi yuqorida aytganimdek, er o'z xotinidan yoki ayoli o'zini turmush o'rtog'idan ko'ngli to'lmasligi yoki doim undan ketish bo'lgan holatlar ketish, ya'ni ong ostida u ayolidan ketishni yo'lini qidirishga, ya'ni o'sha oiladan qochishni yo'lini qidirishadi. Qochish deganimda albatta o'sha oilanidan turmushini u bilan qilgisi kelmay qoladi. Siz bir narsaga e'tibor qiling. Juda ham chidolmayotgan er-xotinlarga bu gapim. Erkaklar o'z xotiniga chidolmayotgan erkaklarga ham ayollar o'z turmush o'rtog'iga chida bo'lmas holatlarni, ichki kechinmalarini serial ko'rib yig'lab o'tirib turgan ayollarga qisqacha tushuntirishim. Bu masalan siz tasavvur qiling, yerga bir olma daraxtini, ko'chatini ektingiz. O'sha ko'chatni siz tabiat deb qabul qiling. O'sha daraxt sizning ota-onangiz deb tasavvur qiling. U daraxtda olma daraxti deylik. Olmalar nima bo'ladi? Birinchi gullaydi. Keyin gullab, sekin meva tugadi. Mevasi kichkina bo'lib, keyin kattalashadi va yetilgan chiroyli olma bo'ladi. Nega men bu suhbatni olma daraxtiga taqqosladim? Misol uchun, mana olma simirlik olma, qanaqa olmaligini bilmadim. Lekin bozordan oldik. Olmalarni yaxshi ko'raman. Olmada temir moddasi bor, juda ham sog'liq uchun foydali. Mavzuga qaytsak, mana olma. Tasavvur qiling, siz turmush o'rtog'ingiz bilan, siz masalan bu so'zlarim o'z ayolidan yoki ayol o'z turmush o'rtog'idan ko'ngli to'lmagan holatlarda u bilan yashamasam boshqacha bo'larmi degan holatlarga mana bu bugungi so'zlarim sizlarga ko'nglingizga xotirjamlik bag'ishlaydi. Har bir kuningizni, har bir hayotingizni qadriga yeting yaxshilab. Siz tasavvur qiling, sizni mana bu turmush o'rtog'ingiz, mayli erkak kishi deylik, bu ayol kishi deylik, chap tarafiga uchun aytdim. Bu olma daraxti deylik. Olma daraxtida turibdi. Olma daraxtida olma pishsa yetiladi, tushadi yoki olma daraxtini o'zida qurt yeydi. Hayot ham shunaqa, yaxshilar. Siz ko'z ochib yumguncha 50 yil, 60 yil yashab qo'yganingizni bilmaysiz. Ya'ni o'z turmush o'rtog'ingiz bilan har bir narsa omonatligini chin musulmon bo'lsangiz, kitoblar o'qigan bo'lsangiz, kattalar aytgan suhbatlar, kattalardan eshitgan voqealar, mana eshitgan bo'lsangiz, kimdir turmush o'rtog'i bilan nechidir yashaydi, orada qancha nizolar bo'ladi, lekin yashashadi, farzandlarini katta qilishadi, uylantirishadi va ko'z ochib yumguncha qaysidir kunda o'z turmush o'rtog'ini yo'qotadi. Ya'ni o'lim qaq, qaysidir inson hayotda
daraxtdan chiqib ketadi. Siz xuddi shu olma daraxti kabi, olmalar kabi qarang. Sizning turmushingizdagi mana shu turmush o'rtog'ingiz, ya'ni mana bu ayol kishi bo'lsa, bu erkak kishi olma kabi qarang. Bu qachon tushib, qachon yetilib pastga tushsa, bu inson ketadi hayotingizda. Avvalambor ketmasin. Bu erkaklarga ham xos. Siz mana xotiningizdan, oilangizdan norozisiz. Ko'lingiz to'lmay yuribdi. Lekin siz bilmaysiz, bu olmani kimdir uzib ketishi mumkin. Yoki olma pishib yetilib yerga tushishi mumkin. Yoki qurt yeb qo'yishi mumkin. Har bir narsa omonat. Har bir narsa omonat. Siz bunga abadiy hayotga qaragandek qaramang. Manga kelgan bu ayol, man bilan yashayotgan ayol, bu ham vaqtida ilg'or bog'chaga borgan qizcha bo'lgan. Shuni unutmang. Mana daraxt ekilganda, ko'cha tugilganda gullashi bor-ku, bog'cha bo'lgan, bog'chaga borgan. Qizlarga o'xshab orzu qilgan. Xayolida har xil shahzodalar o'tgan, misol. Lekin mana umrini bag'ishlab keldimi? Demak, bu mana mas'uliyatim deb qarang erkaklar. Ayollarga ham gapim. Mana shu olma, ya'ni mashina erkak kishiga taqqoslasak, hozir bitta daraxtda turib siladi, ya xotin. Bitta daraxtda turib siladi. Keyin baribir bu daraxt, bu olmaning ichida urug' bor, o'sha urug'dan yana farzandlar keladi, misol. Men hozir bu olmada nimada osonroq qilib yetkazish uchun olmalardan foydalandim. Shu sizni turmush o'rtog'ingiz bilmaysiz qancha necha yil yashaysiz, 20 yilmi, 30 yilmi, 40 yilmi, avvalambor umrlari uzoq bo'lsin, bolalaringizga bosh bo'lib farzandlarni to'yida yursin. Lekin bilmaysiz, lekin siz ikkingiz bitta daraxtdasiz. Qaysi biringiz tez yetilib, qaysi biringiz tez tushishingizni bilmaysiz. Har bir daqiqa, har bir soniyangizni baxtga, ya'ni ijobiy fikrga almashtiring. Salbiy fikrlardan yiroq bo'ling. Har bir narsa omonatligini doim o'zingizga ta'kidlang. Bu shunaqa dunyoki, kutilmaganda o'sha siz kutmagan narsalar bo'ladi. Bunda siz tayyor bo'lmaysiz. Lekin ko'p eshitamiz, ko'p afsuslanishlar, ko'z yoshlar bo'ladi, lekin ular kech bo'ladi. Foydasi yo'q. Aziz, baxtli bo'lgurlar, uyga bug'doy to'lgurlar, bu er-xotinlarga gapirmoqchi bo'lgan mavzu edi. Ikkingiz ham umringiz uzoq bo'lib, yuzga kirib, tinch bo'lib, bolalarga bosh bo'lib, insonlarga, atrofingizga yaxshilik, amallar qilib, chiroyli bo'lib yashashingizni yaratganidan so'rayman. Ikkingiz ham bu dunyo omonatligini bir-biringizni, dilingizni og'ritmasligingizni xohlayman. Yoningizda turgan shu turmush o'rtog'ingiz siz bilan necha yil yashaydi? Buni faqat yaratgan egam biladi. Yoningizda turgan shu bolalaringizning onasi siz bilan necha yil yashashi mumkin? Buni faqatgina yaratgan egam biladi. Buning uchun bu armonlar yoki bu afsuslanishlar bo'lmasligi uchun bugundan boshlab siz ijobiy fikrlang. Er-xotinlarga taalluqli. Boriga shukr qiling. Chunki yomonmi yaxshimi farzandlaringizni otasi, yomonmi yaxshimi farzandlaringizni onasi. Sizlar bitta daraxtda turibsizlar hozirgi paytda. Bu bilan nima demoqchiman? Er-xotinlar o'rtasida munosabatida birinchi o'rinda omonatli dunyoligi. Uni agar o'zingiz qisqasangiz, juda ham nizoni kattalashtirib yubormaysiz. Har biringizda o'zingizga yarasha mas'uliyat bo'ladi. Va siz albatta eng baxtli oilalar qatoriga kirasiz. Yaxshilar. E'tiboringiz uchun rahmat. Hamma o'z izohini o'zida qilsin. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar. Duodamiz, duoda bo'linglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Hammamiz xudo xohlasa karantin tugab, o'z ruhiyatimiz tozalanib,
salbiy fikrlar uzoqda qolib, ijobiy fikrlar bilan yuz ko'rish nasib qilsin inshaalloh. Rahmat e'tiboringiz uchun.